xullas mana e, navostroyka kvartiramizga keldik adres samarqand shahar e, gagarina o'n birinchi poliklinikani yonida joylashgan navostroyka pishi g'isht bilan şey yevro ремонт hech kim yashamaganikkinchi etaj kvadraturasi sakson besh kvadrat narxi yetmish bir ming dollar договорni aziz do'stlar hozir birgalikda obzorni boshlaymiz obzordan oldin albatta mana bu layk tugmani bosamiz chunki ikki ming uch ming odam просмотр bo'lyaptida o'nta o'n beshta faol ketmayapsizlar laye bomasa mana bunaqa narsa laykni albatta bosasizlar keyin obzorni boshlaymiz bir sekund vaqt beraman ketdik aziz do'stlar xullas mana bu главный eshik shit o'rnatilgan shit shunaqa nimaki har bitta xonamizda bittadan shit qo'yib chiqilgan svet o'ynasa любой nima bo'lsa agar xullas chotki xullas bu шкоф emas просто man bilasizlar polni hammasini detalni ko'rsataman kerak bo'lsa rezitkacha bilasizlarku mana anabu yerda mana bunaqa tufli pufli naskи paski endi naski emasu tufli qi'yadigan joy и bu yer ham shu xullas mana joylashgan и portret portret ham chiroyli judayam did bilan remont qilingan ko'rishingiz mumkin bu обои emas bu qo'l mehnati ручная работа patalonni oling operator patalonni ko'rsatamiz dahshat remontchasi xullas birinchi man hozir kiradigan eshigim birinchi kiradigan no, xonamiz o'ng qo'lda shundoq ochamizda спальный keing marhamat spальнm ham dahshat har bitta xonamizda deraza va kontrni двух ya'niki batareykalar joylashgan polimiz polni polimiz nima deydi laminat qilingan laminat ham qimmati unaqa arzon qalam baland emas пriмой uy egasi через через unaqa gap yo'q ustma ust прямой bilasizlar mana ishlaymiz xullas sпальныйdan chiqamiz bu yerga chiqamiz deb shoshdim man bir narsani ko'rsatish esdan chiqdi ko'pchilik qanaqa qilib isitish mumkin desa marhamat ko'rishingiz mumkin kotel ya'niki batareyka joylashgan mana ko'rishingiz mumkin hammasi yangi eski narsa yo'q bizda bu uyni oloviddindan orzu qilgan ketdik e, albatta nasib qilsin ilohim hammaga shunaqa uylar ilohim nasib qilsin aziz do'stlar biz doim duodamiz bu spalnikdan chiqamizda to'g'risida end bilmayman o'zim bilmayman to'g'risi ha bu разделный tualet ekan ko'rishingiz mumkin hammayoq kafel kafel ham nima e, deydi matвiy oyoq sirpanib e, ketmaydigani dib bilan remont qilingan birin ketin tanishtirib boryapman xullas e, man aytadiganim olasizlar shuni sotib olasizlar keyin yashaysizlar e, nima qilay xarajat qilay usta topay u topay bu topay shuni olasizlar shayxdek yashaysizlar albatta sheyxdek marhamat bu banya раздельный banya o'zi разdelniy bo'lsa yaxshi mehmon mehmon kelib qolsa agar отdeльно bemalola bir xillar tualet bilan banani bitta qilib qo'yishadi shaxsan manga yoqmaydi kimga qanaqa bilmayman banadan chiqamiz bu yer ham kafel qilingan xullas mana bu xonamizga kiramiz marhamat спальный родительский katta katta xonalar chunki kvadraturasi juda katta bu yerga ham batareyka joylashgan issiq suv sovuq suv hamma narsa bor bes problem internet wi fi lюboй narsa borda <laughs> xullas potaloк sпальныйmiz высокопотолочный именно спальный emas butunman shu ves kvartiramiz полный высокопотолочный kichik past emas balan lyustralari ham mana ko'ryapsiz bejirim hiytek variant lyustralar ikki qavatli gipsokardon puliga arziydi xullas xarajat qilmaysizlar ketdik bu xonada xullas hamma narsani obzor qildik bir eshikni ham obzor qilaylik mana ko'rishingiz mumkin bu har bitta eshigimiz to'g'risi adashmasam uch yuz dollarmi uch yuz ellik dollarmi shu atrofda manimcha adashmasam har bitta eshik xullas kirdik kuxnya mana hamma kutgan joy kuxnya ko'rishingiz mumkin bu yerda xullas холодильникdan tashqari deyaptilar холоdiльникdan tashqari hamma narsa beriladi albatta холодильникdan tashqari ko'rishingiz mumkin boshqa hamma narsa bor yangi hech kim yashamagan xullas sensor e, demaxot e, sensor mana bir ikki uchga ishlaydi mana ko'rishingiz mumkin svet balans svet balан keling operator e, zifler nima e, deydi gaz plitasi зажигалкав xullas ustini qo'yadi yaqinda mana usti tayyor yangi hamma narsa ko'rishingiz mumkin duxovka bor hofman и плюс двухконатный котел mana buni olasizlarda faqat yashaysizlar aziz do'stlar albatta kamchilik bo'lsa kommentariyaga yozib qoldiring so'kmasdan albatta xullas akamiz shunoq internetni zo'r tushunarekanda uyni egasi shuni shundoq qidirib qidirib koreyadan lyustra зzаказ qilibdilar mana ko'rishingiz mumkin koreyskiй лystra koreyadan keltirilgan lyustra spichkaviy xullas nima deydi ekonomni ham svetlari ham ekonom ko'pchilik aytishi mumkin hamma narsa svet bilan bilank yo'q наоборот ekonom bu hovlidan ko'ra bu juda ka endi eng qiziq joyga keldik ko'pchilik qiziqayotgandir zal qayerda deb mana zal o'rtada joylashgan bitta ko'rsating koridorni xullas mana koridorda biz koridorda shuni to'g'risida albatta zal proyekt proyekti zo'r sамый главный proyekti zo'r manga yoqdi proyekt shaxsan mana zal ikkita deraza svetni o'chirib qo'ysangiz ham albatta yorug'lik bor mana svetni o'chiraman yorug'lik bor mani ko'rayotgan bo'lsalaringiz spichkasiz mana dahshat ручная работа aziz do'stlar e, lustrasiga e'tibor beringlar man bir ming to'qqiz e, yuz qirq birinchi yil titanikka o'tirganimda ikkinchi etajda xuddi mana shunaqa lyustra bor edi jek bilan anavi moshinni ichida edi xullas ham zo'r <laughs> temadan uzoqlashmaymiz kimga kerak bo'lsa albatta сроchnо biz bilan bog'laning kommentariya s nomerimiz bor albatta komentariyada o'z fikringizni qoldirish esdan chiqmasin kanalimiz kamchiliklari haqida man to'g'ri qabul qilaman kamchiliklarni sizlar borsalar mani kamchiligim to'layapti shuning uchun kamchilikni so'kmasdan bemalol yozishlaring mumkin albatta to'g'rilashga harakat qilamiz reklama orqali uyingizni sotmoqchi bo'lsangiz ham albatta biz bilan bog'laning rahmat sizlar bilan shahriyor davronov bo'ldi